o'yin to'g'risida gapirayotgan bo'lsam, qiziqarli o'yin bo'ldi. Bugun biz O'zbekistonning eng kuchli jamoa tarkibidagi o'yinchilarga qarshi o'yin namoyish etdik. Shunga qaramasdan o'yin nazorati ko'proq bizda edi. Afsuski, yaratilgan vaziyatlardan foydalana olmadik. Shu sababli bugun Navbahor jamoasi bilan nursiz durang o'ynadik. Yigitlarimizga katta rahmat. Bugun shijoat bilan chiqib harakat qilishdi. Deyarli raqibga imkoniyat bermadi gollik vaziyatlarga. O'zimiz yana bir takrorlayman, vaziyatlarimizdan golga aylantira olmadik. Shu ustida endi yana mashg'ulotlarda ko'proq ishlaymiz. Kichkina ta'tildan keyin yana keyingi o'yinlarga nasib bo'lsa tayyorgarlikni ko'ramiz. Umuman bugungi natijadan qoniqdingizmi? Har holda Navbahor chempionlik uchun kurashayotgan jamoa xuddi nasofga o'z oldiga yuksak maqsad qo'ygan jamoa. Albatta, uyda shunaqa kuchli jamoaga qarshi o'ynagandan keyin albatta hamma xohlaydi g'alaba qozonishni. Shu uchun yana bir bor aytaman, bugun meni o'ylashimcha biz g'alabaga ko'proq loyiq edik. Durang natijani ish adolatli bo'ldi deb o'ylaysizmi? Har holda ikkita komandadan bir xil vaziyatlar bo'ldi boshqa. Yana bir takrorlab aytaman, bugun raqibga nisbatan biz ko'proq vaziyat yaratdik. Endi aytaman, nursiz durang bo'lgan bilan, lekin to'g'risini aytsam, o'yindan qoniqmadim, chunki g'alabaga biz ko'proq loyiq edik. Yigitlar necha foiz bergan topshiriqingizni bajardi? Yo, endi yigitlar bugun o'zlaringiz guvoh bo'ldinglar. To'liq aytaman-ku, nima deydi? Kayfiyat bilan, shijoat bilan chiqib maydonga. Aytaman-ku, bizni raqibimiz bugun aytaman-ku, prinsipialni raqib edi, to'g'risini aytaman. Chunki Navbahor jamoasi hamma biladi, chempionlikka harakat qilyapti. Shunga qaramasdan har o'yinga yigitlar maksimal darajada chiqib harakat qiladi. Menimcha bugun yigitlar da bo'ldi birikta vaziyatlar, birikta o'yinchilarimiz to'liq aytgan nimalarni to'liq bajarmagan edi. Shunga qaramasdan o'zimiz darvozadan gol o'tkazmadik va afsus raqib darvozasiga gol ura olmadik. Nasafni so'nggi o'yinlarda ko'ryapmiz, hujumchilar yo'qolib qolyapti. Bugungi o'yinda ham asosiy hujumlarni, zarbalarni himoyachilar berdi. Shu hujum jihatdan, taktik jihatdan o'zgarishlarga qo'l urmaysizmi Nasaf? Yo, endi hujumchilarimiz bor. Bor imkoniyatdan biz foydalanyapmiz. Bor imkoniyatdan, mana Aziz Amonov bor, Lima bor. Ko'rdingiz, zarbalarni himoyachilar berdi asosan. Endi butun jamoa birga o'ynatib ko'rishdi. Ya'ni gol urishda qiynalyapti jamoa. Yo, golda urishda biz qiynalganimiz yo'q. Prosta aytaman-ku, agar gollik vaziyatlar bo'lmaganda edi, u boshqacha bo'lardi. Lekin biz har o'yinda gollik vaziyatlar yaratamiz. Ko'p yaratamiz. Ikkinchi savol shu vaziyatlardan umumli bir xil o'yinlarda foydalana olmayapmiz-da. Shu xolos. Tojikistonlik futbolchi nega maydonda kam ko'rinyapti deyarli? Tojikiston futbolchisini endi har o'yindan keyin shu savolni beryapsizlar. Bugun ham shu savolda, bugun ham shu savolni berdinglar. Endi nima desam? Hozir shu pozitsiyada Sherzod Nasrullayev danni moment kuchliroq. Shu uchun unga nisbatan kuchliroq. Shu uchun kamroq imkoniyat Muhammadjon Rahimov o'yin amaliyoti kam bo'lyapti. O'zgarishingizga yana bir savolim bormi? Shu bugungi o'yinda o'zgarishlar shu Ro'ziqul Berdiyev bilan kelishilgan holda amalga oshirildimi yoki o'yin davomida o'zingiz qaror chiqardingizmi? Yo, albatta, tanaffusda Ro'ziqul aka bergan nimalarni
ko'rsatmalarini o'shanga qarab, o'yin vaziyatga qarab biz almashtirdik. Mana o'sha Akmal Mazgavoy deya ham Bahrom Abdurahimov o'rniga chiqqani, chunki Bahrom ko'proq hujumga harakat qiladi, chunki bizga nima deydi? Gol kerak edi, shuning uchun hujumni ko'proq kuchaytirmoqchi edik. Shu sabab bilan Bahromni zaxiradan chiqardik o'yinga. Jo'rabek Mannonov to'liqish ozgina sezdi, ozgina jarohat, oyoqda jarohat sezildi, shu uchun o'zi so'radi nimani? Javohir Zakirov yaxshi o'ynaydi doim, har o'yinda. Nekadir bugun almashtirdingiz yana? Yo, endi Javohir Sidiqov bugun ko'p harakat qildi. Himoyada ham, hujumga ham harakat qildi. Endi aytmoqchiman, situatsiyaga qarab o'yinchilarga deta to'g'ri, bugun ko'p harakat qilgani uchun bugun to'liqish paydo bo'ldimi? Shu uchun buni almashtirishga qaror qildik. Keyingi uchrashuvlarda omad tilaymiz. Sog' bo'ling. Rahmat, sizlarga ham sog' bo'linglar.